Bunaqa narxga bunaqa sifat. Assalomu alaykum, barcha kuzatuvchilar. Sizlarda Polvon brendini aynan birinchi qo'ldan xarid qilish imkoniyati mavjud. Narxlari aniq sizlarni lol qoldiradi. Narx qo'limdagi mana bu drelimiz PV 110 6P1 uy sharoitida gipsokarton qotirishga, yog'och ishlariga, mebel ishlariga juda ham qo'l keladi. Mana bu drelimiz xuddi shu boyagi drelimizni patron temirlisi hisoblanadi. Bu drelimizdan temir teshishda, xuddi boya aytganimizdek, metal ishlar hamda yog'och ishlarida foydalansangiz bo'ladi. Mana bunday elektr отвертка larimiz ham hozirgi kunda yetib kelgan bizda. Elektrik akalarimiz uchun juda ham qulay bo'lgan отвертка larimiz. Mana bu mahsulotimiz esa 125 talik болгарка miz hisoblanadi. Mana болгарка toshni qotiradigan, diskni qotiradigan qismi start stopli. Обязательно ключ da qotirib yechish shart emas. Bu болгарка mizni qo'lda qotirib, qo'lda yechib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ana endi sizlarni narxlar bilan tanishtirib o'taman. Mana bu ko'rib turgan ikkita drelingiz ham 199 ming so'mdan. Mana bu ko'rib turgan elektron отвертка ngiz esa 179 ming so'mdan. Ana endi mana bu легендарный 125 talik болгарка miz 349 ming so'm atiga. Shoshilib qoling, sonlari chegaralangan. Polvon, kuch seni qo'lingda.